Mana bu akani taniysizlar? Agar shu бой da yutsang, Toshkentdan 2 xonali kvartira mandan. Agar shu бой ni ikkinchi raundda yutsang, Tailand, Dubayga tur paket mandan deb hamma sportsmenlarning ichiga kirib olib, ha, ilonga o'xshab, ha, очки набирать qiladigan mana bu akani taniysizlar. Moshna purish deymiz, ha, kredit purish deymiz, ribo purish deymiz, qo'pol qilib aytganda. Bir sportsmenga mana jentra yutibsan ukam, mana jentra sanga deb beribdi. Aslida u jentrani подарка emas, kreditga u bolaga оформить qilib beribdi. Брат jon, uyalmaysizmi? Hurmatli sportchilar, boks, MMA, boshqa любой sport, pop MMA da shug'ullanadigan bolalar. Bunaqa odamlarni yoninglarga пропускать qilmanglar, близкий пропускать qilmanglar. Bu odamlar o'zini foydasi, o'zini кишка sini o'ylayapti. Aka, uyalmaysizmi? Eng zo'ri siz borib turib mashinani bolani qoraytirib, chiroyli mashina bozoridan mashinangizni sotib bermaysizmi, брат? Sportsmen aka ukalarimizga ham aytaman, bunaqa odamlarni yoninglarga yaqinlashtirmanglar. Yaqinlashgan momentda mana uringlar. Mana shu удар lar bor, mana соперник ga uradigan. Shunaqa uringlar. Yana informatsiya bo'lsa, bu aka haqida chiqazamiz. Va aka, riboyingizni дальше продолжать qiling, sportsmenlarni ishiga aralashmasdan. O'zbekistondagi bolalarni kreditga, qarzga tiqib qo'yib nima qilasiz? O'sib kelayotgan sportchi yigitlarni. Mana shu kredit bergan qilib ursamda.